assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar bugun to'qqizinchi avgust bankda va bozorda dollar rubl kursini tanishtirib o'tamiz bugun markaziy bankda yuz dollarimiz bir million sakson yetti ming so'm hamkor bankda sotib olish bir million sakson sakkiz ming so'm sotish esa 1 million to'qson uch ming so'm bugun markaziy bankda 100 yevromiz 1 million 107 ming so'm hamkor bankda sotib olish 1 million 50 ming so'm sotish esa 1 million 140 ming so'm bugun markaziy bankda 1000 rublimiz 181 ming so'm hamkor bankda sotib olish 135 ming so'm sotish esa 182 ming so'm bugun bozorda 100 dollarimiz 1 million 90 ming so'm sotish esa 1 million 100 ming so'm bugun bozorda 1000 rublimiz bir yuz yetmish ming so'm sotish bir yuz sakson ming so'm qozog'iston tangasi yigirma ikki ming so'm sotish esa yigirma to'rt ming so'm bu o'zbekiston vaqti bilan soat to'qqizu nol nol holatiga ko'ra edi siz videoni ko'rayotgan paytda valyuta kurslari o'zgargan bo'lishi mumkin e'tiborlar uchun rahmat sog' va salomat bo'linglar